Do'stlar, Aziz aka bilan o'sha zallarda biza. Aziz aka pumptlar o'sha. Ham shug'ullanaman endi. Aziz aka ko'raman, qachon bo'lib ketibsiz? Savol kelyapti. Protein zararmi? Ya, senlar meni boshqa asabimga tega olmaysanlar. Protein zarar ichmaylar. Protein oddiy oqsil, hech narsa zarari yo'q. Zarar emas. Cho'tki hammasi. Polni ximiyada ekansiz-da. Ha, polni ximiya. Hamma yoq ximiya yotibdi. Tashqari. Aslan, nima sababdan zalga chiqishni boshladingiz? Sababi ko'p. O'zgardi-da sabablar. Boshida chiqayotganimda tipi kachok bo'lish, chiroyli kachok bo'lib, brutalniy bo'ladi, bilasizmi? Shunaqa bo'lishni xohladim. Keyin o'sha chiqishni boshlagandan keyin, mashaqqatini bilib, boshqasini bilgandan keyin endi maqsadlar o'zgardi-da. Hozir o'sha aytdim, sog'lom ota, sog'lom er, sog'lom farzand, sog'lom uka bo'lish uchun chiqyapman. Shu. Mashinalar. Qancha vaqt ketdi mana shu formaga kelish uchun, do'y postga? O'zi mana shunaqa ahvolda bo'lganman. Qorinlar chiqayotgan, yelka kichkina momentlar oqayotgan bo'lgan. Boshlaganimga o'zi 2 yil bo'lgan bo'lsa, lekin 1 yil bo'ldi konkret shug'ullanayotganimga. 1 yilda mana shunaqa formaga keldim. Gap yo'q. Endi sizdan ozgincha motivatsiya ham bo'ladi. Bolalar bo'ladi-yu, ertaga inniga deb qoldiradi zalni. Ularga nima degan bo'lardi shunaqa odamlarga? Ya bo'lmaydi. Misol uchun eng yomon gap bor, dushanbadan deydi. Dushanba. Ertaga oy boshidan deydi, yilni boshidan deydi. Unaqa odam juda qiyin boshlash. Miyaga keldimi, sразу boshlash kerak ekan. Motivatsiya bilan boshlash kerak emas-da. Chunki motivatsiya shunaqa narsa, qachondir tugaydi. Bir xilida bir kun tugaydi, bir xilida bir soat tugaydi, bir xilida bir oyda tugaydi. Bari tugaydi. Uje motivatsiya tugagandan keyin uje anaqa qilgisi kelmay qoladi. Chiqgisi kelmay qoladi. O'shanga disiplina bilan konkretniy disiplina bosish kerak. Boshqalarni bilmadim, misol uchun zal kelish menga yoqmaydi. Zalda maza qilib yurmayman. Lekin uje chiqmasam bo'lmaydi, tushunasizmi? Uje o'rgandi, kun tartibga tushdi, boshqa qildi. Yana zo'r tarafi zalda hech nimani o'ylamayman. Absolyutni hech nimani o'ylamayman. Faqat kachka. Hayolda shu narsa bo'ladi. Bolalar uchun damda kachka to'g'ri. To'ppa, xuddi shunaqa. U kachka emas. Любой sport turidan. Tennisga borasiz. Jahongir ekanman. Ko'raman. Katta tennis o'ynashadi-da bular, aka-uka. Haqiqatan damda. To'g'rimi? Shu o'zingizni hayolingizni o'zingiz o'ynayotgan paytingizda va mendan qarzim bor edi deb o'ylaysiz-ku, to'g'rimi? Bilasizmi? Xuddi shunaqa narsa-da. Haqiqiy dam, sport bu dam. Erkak kishiga konkretniy dam beradi. Aziz aka, Instagramingizga o'tamiz. Instagramda post bilan storiesingizni narxini necha pul? Blogerda stabilniy summa bo'lmaydi. Bir xil oila bo'ladi, prям kosmos urib olasiz.